Endi navbat полуавтомат kir mashinalarimizga. Avangard modelimiz 7 kilo 200 lik bo'ladi. Qirg'izistonda ishlab chiqarilgan, 3 yil garantiyalari bor. Ko'rishlaringiz mumkin, сушилка lari, siqadigan xonalari, bu yuvadigan xonalari. Bularni hozirgi narxlari chegirmasi bilan 1 million 149 ming so'mdan qilib beryapmiz. Keyin Primerimiz bor. Bu ham 7 kilolik, lekin 7 kilolikni katta model. Ya'ni yarim kilo, 1 kilo ko'proq solsalaringni yuvaveradi, to'rt quloqli bo'ladi. Og'ir, yengil kiyimni alohida yuvaveradi. Buni ichlari ham ozgincha kattaroq bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Ichida lazer chiroqlarigacha bor, порошок dagi bakteriyalarni o'ldirib beradi. Buni narxi chegirmasi bilan 1 million 290 ming so'm. Yana qo'shimcha narsasidan bu buni mana siqadigan tomoni 5 kilolik bo'ladi. Kattaroq, ya'ni kurtkalarni solib bemalol siqsalaring ham bo'laveradi. Eshiklari ham vakuumli, tashlab yuborsalaring ham o'zi sekin yopiladigan darajada bo'ladi. Bu 7 kilolik. Xuddi shunaqa качество da bu 10 kilolik model. Bu Energy firmaniki. Bu 1 million 599 ming so'm, bu kattaroq. Bemalol одеял laringni solib yuvsalaring ham bo'laveradi. Mana. Сушилка si, buni siqadigan xonasi 6 kilolik bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Xuddi shuni keyin bu tomonda 7,5 kilolik modelimiz bor. Bu Energy, bu ham firmasi. Buni kilosi 7,5 kilo. Bu ichki qismlari. Ko'rishlaring mumkin. Buni ham siqadigan xonasi 5 kilo bo'ladi. Buni narxi hozir chegirmasi bilan 1 million 149 ming so'mdan qilib beryapmiz. Hamma mahsulotlarimizga 3 yil garantiyalari bor. Adresimiz Marg'ilon shahar, Qumtepa bozori.